haq taolo yagonadir yakkadir ibodatlarimizga sazovor zot yakka yagona alloh taoloning o'zidir iloh alloh degani qalblar unga talpinadigan zot barcha ibodatlarga sazovor yakka yolg'iz olloh subhanahu va taoloning o'zidir alloh taolo hadisi qudisiyda aytadi izzati va jalali la vajalali من قال لا إله إلا الله رواه البخاري ومسلم حديث قدسي ده الله تعالى مرحمة قلب ألوغ لغم أزمتم بيوغ كي كم لا إله إلا الله دسا أنا ألبت دو زخدان آزاد قلمان الله تعالى أتاد سفيان السوري رحمه الله اتدلر shaytonning belini sindiradigan eng buyuk quvvatli kalima la ilaha illalloh deb sufiyanu sauriy rahimaulloh aytgan ekanlar inshoolloh hammamiz mo'minmiz musulmonmiz la ilaha illallohni inshoolloh to'g'ri aytmog'imiz to'g'ri talaffuz qilmoqligimiz uning ma'nosini anglamog'imiz uning madlunini bilmog'imiz ya'ni u nimaga dalolat qiladi bu so'zni aytgan odam nimalarga rioya qilishligi kerak mana shu holatda amal qilsak inshaalloh jannatiylardan bo'lamiz zero iymonning tarifi deydilar imom abu hanifa rahimaulloh iymon u til bilan iqror bo'lishlik va qalb bilan uni tasdiqlashlik til bilan iqror bo'lishlik degani har bir odam tili bilan la ilaha illalloh muhammadu rasulullohni tili bilan aytishi kerak agar bu kalimani tili bilan aytmasa musulmon bo'lmaydi iymonni ikkita rukni bor ya'ni ikkita ustuni bor birinchisi til bilan kalimai toyibani nutq qilish la ilaha illalloh deyish ikkinchisi esa qalb bilan uni iqror qilish ya'ni o'shaning ma'nosini qalbiga solish ollohdan boshqa yakka yolg'iz zot yo'q olloh subhana va taolodan boshqa ibodatlarimizga sazovor zot yo'q olloh taolodan boshqa buyuk zot yo'q va hokazo mana shuni qalbimizga jo qilishligimiz agar iymon tilda bo'lsayu dilda bo'lmasa auzu billah munofiq bo'ladi munofiqlar do'zaxning qa'ridadurlar deb olloh marhamat qiladi agar dilida bo'lsayu tilida bo'lmasa u ham mo'min bo'lmaydi unga ham musulmon deyilmaydi demak iymonni ikkita sharti bor ekan la ilaha illalloh muhammadu rasulullohni tilda aytish dilda iqror qilish tasdiq qilish tili bilan dilining bu kalimaga xususan bir xil kelishligi alhamdulillah masjidga kelamiz hammamiz yoshi qari bu so'zni bilamiz alhamdulillah sufyon ibn uyayna aytganlaridek bu olloh taoloni bizi sizga bergan eng katta marhamati la ilaha illallohni bilish abadiy saodatga sazovor qiladi bu kalima bo'lmasa hech bir narsa bizni otashi do'zaxdan abadiy azobdan saqlay olmaydi agar bu kalima nutqda bo'lmasa tilda bo'lmasa iymon hisoblanmaydi dilda bo'lsayu tilda bo'lmasa tilda bo'lsayu dilda bo'lmasa iymon hisoblanmaydi tilu dilda bir xil bo'lsa ana unda iymon bo'ladi inshaalloh ana shunda iymon bo'ladi ana endi alhamdulillah o'zimiz bilamiz bu so'zni bilamiz farzandlarimiz bilishadimi yo'qmi nevaralarimiz qavmi heshlarimiz qarindosh urug'larimiz atrofdagi odamlarimiz bilishadimi yo'qmi shu so'zni hech farzandlarimizdan nevaralarimizdan shu so'zni so'rab ko'rganmizmi qancha paytda so'rab ko'rganmiz xesh aqrabolarimiz bor qo'ni qo'shnilarimiz bor ahbobu axyorlarimiz bor shularni farzandlaridan o'zlaridan so'rab ko'rganmizmi yo'qmi nikohga kelishadi yoshlar alhamdulillah alloh taolo bir xonadonga farzand beradi alloh taolo umri iymon beradi unga nikoh yoshiga yetkazadi nikoh degani halolu harom chegaralarini yanada mukammalroq biladigan o'ziga emas endi ikkinchi kishining vazifasini ham o'z özge... bo'yniga oladigan kalimani bilmaydi kalimani la ilaha illallohni bilmaydi u musulmon u mo'min qalbida iymoni bor lekin tilida yo'q tilda la ilaha illallohni bilmaydi demak nikoh qanday bo'ladi nikoh musulmonga o'qiladi janaza musulmonga o'qiladi shariat ahkomlari musulmonga joriy qilinadi musulmonga bo'ladi ana endi u iymonni bir rukni bo'lmasa iymonning bir tarafi bo'lmasa iymoni bo'lmasa qanday unga nikoh qanday unga janaza qanday unga boshqa ishlar qilinadi bizlar o'tgan zamonda yana takror aytamiz zamon va siyosat qurbonlari bo'ldi ko'p odamlar ana endi azizlar shunday ulug' zikr ekan jannatni vojib qiladigan osmon darvozalarini ochadigan bandaga do'zaxni harom qiladigan duolarni qabul bo'lish kaliti ekan biz siz o'rgatishimiz kerak biz necha kishiga la ilaha illallohni o'rgatdik necha kishiga sanaylik o'n yildan beri undan ortiq undan kam yillardan beri namoz o'qiyapmiz necha kishiga la ilaha illallohni o'rgatdik necha kishiga la ilaha illallohni yozib berdik necha kishiga la ilaha illallohni yodlatdik hammamiz oldimizga shu savol bo'lishligi kerak biz asli shunday ummat ummatiki la ilaha illallohni butun olamlarga yoyishlik uchun yuborilgan ummatmiz ta'muruna bil ma'ruf va va munkar tu'minuna billah banul basharni butun insoniyatning sarasi siz chunki amru ma'ruf qilasiz nahiy munkar qilasiz ollohga iymon keltirgansiz ollohning kalomi bu olloh marhamat qiladi agar shu sifatlar sizda bo'lmasa saraligingizning hech asosi yo'q nahnu va nahnuabnaahia deb yuraverasiz biz xudoning tanlab olgan elatimiz deb yuraverasiz lekin xudoning g'azabiga duchor bo'lganingizdan bexabarsiz alloh panoh bersin inshaalloh azizlar ahli hayrmiz olamlarga rahmat qilib yuborilgan payg'ambarning ummatimiz illa lil butun olam butun odamizotga rahmat qilib yuborilganmiz rahmatning eng toji la ilaha illallohni o'qish o'rganish uni birovlarga o'rgatish la ilaha illallohdan boshlaylik qo'shnimiz moshinamizda moshinamizni shu sandiqchasida la ilaha illalloh deb yozilgan kichkina qog'ozchalarni olib yuraylik shuni odamlarga beraylik ana ajru savob shuni aytsa tili bilan diliga kirsa do'zaxdan ozod bo'ladi tamom biz sababli siz sababli birov do'zaxdan ozod bo'lsa karim parvardigor alal kafaili -ka yaxshilikka dalolat qilguvchiga ham yaxshilikning savobini inshaallohu taolo beradi mana shu narsaga musobaqa qo'yguvchilar musobaqa qo'yadilar deb olloh marhamat qiladi men alhamdulillah bu haftda yuzta odamga la ilaha illallohni o'rgatdim moshaolloh men esa elliktaga men o'ntaga inshaalloh bu birodarimiz boshqasi bir kishiga alhamdulillah hechdan ko'ra bitta ham g'animat bitta ham alhamdulillah minglab odamlar bor odamlarni namozxon qiladigan minglablarni ibodatli qiladigan halol bilan haromni o'rgatadigan xudoni tanitadigan u bu narsalarga qarshi kurashamiz poraxo'rlikka qarshi kurashamiz axloqsizlikka qarshi kurashamiz va hokazo va hokazo la ilaha illallohni o'rgatsak seni olloh ko'rib turibdi desak hammasi tiyiladi inshoolloh hadisi shariflarda imom muslim rivoyat qilgan hadisda kim la ilaha illalloh desa mustayqinan mana shu lafz bor mustayqinan degani to'la ishonch bilan mustayqin to'la ishonch bilan imom buxoriy rivoyat qilgan hadisda xolisan min qibali nafsihi ya'ni boshqa bir rivoyatlarda imom buxoriyni rivoyatlarida muxlison buning ma'nosi barcha tamalardan xoli xolis pok ya'ni la ilaha illalloh dedi deddirdi barcha tamalardan xoli men sizga la ilaha illallohni o'rgatganman keling endi bir kun yordam qilmasangiz bo'lmaydi-da. yo'q barcha tamalardan xoli aytsa xoli o'rgatsa xolis qalbi bilan aytsa boshqa bir rivoyatda aytganimizdek ya vajhalloh bu so'zi bilan faqatgina olloh taoloning roziligini istasa keyingi rivoyatda yaqulu haqqonin qalbidan kalbi. otilib chiqqan so'z bo'lsa demak la ilaha illallohni aytish uchun mana shu narsalar kerak ekan xolis qalbdan aytishligimiz bu so'z qalbimizdan tilimizga otilib chiqishligi bu so'zni aytganda yo o'rgatganda tama qilmasligimiz bu so'zni xolis olloh uchun aytmog'imiz mana shunday bo'lsa saodatmandlikning kaliti ham darvozasi ham bizsizniki alhamdulillah mustaqillik yillarida xudoni vandi karimni fazli bilan bu boradagi kitoblar ona tilimizda chiqdi fiqhul akbar abu hanifa rahimaullohning kitoblari aqida tahoviya imom tahoviynin kitoblari aqidai nasafiy amoliy imom nasafiyning aqida to'g'risidagi kitoblari bularni hammasini birlashtirib e'tiqod durdonalari degan bir kitob chiqdi to'plam mana shu kitoblardan o'qiylik mana shu kitoblardan o'rganaylik halbla ilaha illalloh hasanul basriydan birov kelib so'ragan ekan la ilaha illalloh degan jannatga kiradi degan rivoyatni eshitamiz shundaymi shunda hasan basriy mana la ilaha illalloh fa adda haqqaha fardaha janna kimiki la ilaha illalloh desa u taqozo qilgan farzu vojibotiga amal qilib uning haqqini bersa albatta jannatga kiradi deydilar unin uning haqqi bor uning haqqi halolni qilishlik haromdan uzoqlik vahb ibni munabbah rahimaulloh katta olimga aytgan ekanlar aays miftaul la ilaha illalloh ey vahbiy ibn munabbah jannatning kaliti la ilaha illalloh emasmi ya'ni la ilaha illalloh aytsa bo'ldi jannat kalitiga erishdi jannatni inshaalloh ochib kiraveradi shunda vahbib ibn munabbah aytadilar vahib ibn munabbah aytadilar to'g'ri aytasiz la ilaha illallohni aytgan jannat kalitiga erishibdi lekin har bir kalitning tishi bo'ladi deydilar o'sha amal ibodatlar farzlar o'sha kalitning tishi deb vahi ibn munabbah rahimulloh aytgan ekanlar lekin azizlar qalban aytishimiz kerak xolis aytishimiz kerak tilimizda ham dilimizda ham bo'lishligi kerak payg'ambar alayhissalotu vassalom bu yerga kalit iborasini keltiryaptilar sahih hadislarda avval kalit qo'yiladi keyin unga tish chiqariladi avval kalit quyiladi quyma keyin unga tish chiqariladi inshaolloh kimga nimani alloh nasib qiladi kimgadir kalit quyishni nasib qiladi kimgadir uni tishini chiqarishni nasib qiladi kimgadir uni pardozini nasib qiladi alhamdulillah siz mo'min musulmonlar hammasidan nasibador bo'lishligimiz mumkin oddiy musulmon oddiy mo'min ya'ni ilmdan uncha xabari bo'lmagan odam kalit qo'yishga yordam bersin la ilaha illallohni o'rgatsin inshoolloh qo'lidan keladigan ishumi shuni o'rgatsa bo'ldi yani inshoolloh ana endi madrasa talabasimi ilmni o'qiganmi kitob mutolaa qilganmi endi u odam la ilaha illallohni o'rgatgan bo'lsa endi bu kalitiga tish chiqarishga yordam bersin kitob o'qitsin farzni o'rgatsin vojibotni o'rgatsin naflni o'rgatsin harom halolni o'rgatsin olimmi endi kalitga pardoz bersin tishlarini yana o'tkir qilsin alloh taolo har bir bandaga o'zining qudratiga o'zining toqatiga ilmiga yarasha yuk yuklaydi mana shu yukka hammamiz javobgarmiz olloh oldiga javob beramiz nima uchun yoningdagi sherikka la ilaha illallohni o'rgatmading deyilsa man la ilaha illallohni o'rgatdim qo'limdan kelgani qurbi qudratim shu qadar edi oddiy bir musulmonman besh vaqt namozni o'qiyman yonimdagi odamga ham la ilaha illallohni o'qitib besh vaqt namozini o'rgatdim lekin uning ma'nolarini chuqur bilishga aqlim yetmasdi falonchiga yo'naltirdim faloncha uni o'rgatdi inshaalloh azizlar har birimiz bu kalimadan nasibador bo'lmog'imiz har birimiz iymonimiz e'tiqodimiz dinimizdan nasibador bo'lmog'imiz darkor